Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. To'y bolajon, to'y bola. Toy chopdi bir kelashgan, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Davramizga marhabo, to'y bolajon, to'y bola. Aytaylik biz xushnavo, to'y bolajon, to'y bola. Bolaga to'yona olib kelgan dadasi, nabiram deb toy yasatgan uning katta onasi. Toy ketidan ergashadi mahallaning kuy bolasi, zarchopon do'ppi tikkan uning kelin ayasi. Toy ketidan ergashadi mahallaning kuy bolasi, zarchopon do'ppi tikkan uning kelin ayasi. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Bola bola to'y bola, shirin bola, sho'x bola. Sarpolari yana yarashgan ey, jajjigina bek bola. Sarpolari yarashgan ey, jajjigina bek bola. Toyni minsa to'y bola, yayrab ketar onasi. Uni suygan xolasi, hammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bola opishgan ham uning katta tog'asi. Hammasiga aziz doim jigarining bolasi. To'y bolani opishgan ham uning katta tog'asi. Mehmonlar, mezbonlar, do'stu birodarlar, qo'mi qarindoshlar, barchalaringizni Sherali to'yxonamizda xush ko'rdik. Aziz mehmonjonlar, bugungi kecha barchangizga to'yona kayfiyatlar yor bo'lsin. Bugun Turkmaniston davlatimizni, Lebof elimizni halol o'choqlarini biri bo'lgan Jumayevlar xonadonida eng bir ajoyib dabdabali fursatlarni biridir. Bugun bu xonadonda qo'sha to'ylar. Bugun Timur doyini 68 yoshlari, tug'ilgan ayyomlari bitta qarsaklar bo'lsin. Sog' bo'ling azizlar. Bugungi ayyom bilan Timur doyini tabriklaymiz. Ilohim umri uzoq bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Hamisha farzandlari, nevaralar, chevaralar baxtiga quvonib yashasin. Dunyoda eng baxtli insonlarni biri bo'lishiga tilakdosh bo'lib qolamiz. Qolaversa, bugun to'y bolalarimiz Samirjon, Allanurjon, Rasuljonlarni sunnat to'ylari. Bu yigitchalarimizni ham ayyomlar bilan tabriklaymiz. Ilohim Turkmaniston elimizning eng bir aqlli, xushli, zabardast yigitlarini biri bo'lib yetishsinlar. Oliy tilaklar hamisha yigitlarimizga yor bo'lsin. Qani mehmonjonlar, endi to'ylar muborak deya davrani ochish uchun yoshlarimizni davraga taklif qilamiz. Keyin qarsaklarga tayyor bo'ling. Yigitchalarni davraga taklif qilamiz. Hozir davrani ochib berish uchun davraga Ramon akani taklif qilamiz. Marhamat. Qarim bor, qadrim bor debdilar. Qarilarning umri ziyoda bo'lsin. Turkman elim dasxon yozib to'y bersin. Qariyalar qo'li duoda bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat tamam. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun og'amiz Altıbay, Temir aka, bular yuraginden coşup shunday to'y beryaptilar. To'ylar qo'sha-qo'sha to'ylar. Ham yosh to'yi, ham sunnat to'yi. Shu hamisha shularning yaxshi kunlar qatnashadi. Mana tamada qizimiz ham shunday yaxshigina to'y o'tiramiz deb niyatlan kelibdilar. Hamisha shunday xizmatda bo'ling. Oshig'aydin pirlar qo'ldasin degan ishlar sizlarga. To'ylarimiz ochib, ishlaringizning chekancha yeb ichib dam olmalag'aylar. Jo'shqin to'y bu. Sog' bo'ling, umringiz ziyoda bo'lsin. Hamisha do'st yorlarni, Turkman elimizni, qo'mi qarindoshlarini to'ylarda bosh bo'lib turing. Bu dunyoda har odam o'z rizqini terarkan. Ekkanini beminnat, sepganini o'rarkan. Qodir Xudo falakdan barini ko'rib turarkan. Shukr desa qizni ham, o'g'ilni ham mana bugungiday sunnat to'ylarini ham berar ekan. Qani mehmonjonlar, o'rnlarimizdan tursak bir chiroyli guldiroz qarsaklar bo'lsa, to'y bolalarimizni davraga taklif qilamiz. Marhamat. yerga qarab egilmasin. Yerdan egilib olgan bir qism tuprog'i oltinga teng bo'lsin. Aziz mehmonjonlar, yana bir bora barchalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. To'yona davramizni ochiq deb e'lon qildik. Yeb, ichib, o'ynab, kulib lazzat oling. To'yona davramizni avvalambor yoshillarimizga beramiz. Hozir o'zimizni Lebob elimizga tanilgan ajoyib jonli ijrodagi qo'shiqchimiz bor. Hamraka Mirxonov kelsalar davramizga marhamat. Bitta qarsaklar bo'lsin azizlar. Qarsaklar ostida qarshi olamiz. Yana bir bora barchalarimizga Allohim mana shunday to'ylarni muyassar qilishini tilakdoshlik qilaman azizlarim. Hech qachon xonadoningizni baxt nurlari tark aylamasin. To'ylarni to'yona kayfiyatda o'tiring azizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, bugun mana Temir akamizning aqtiqlarining sunnat to'yida jamlashdik. Oltivoy inimizning ham yosh to'ylarida Allohjon. To'ylar muborak olsun. Hemişe toydan toya ulaşıp gideversin. Yiğitlere baxtli bir qo'chqor, yigitlerin birileri olup yetişsin. İlimize, yurdumuza gerekli yiğitler olsun. Babaları, mamaları ham canları sağ olsun. Bizler hem elimizden gelen bir cüp Neyleyim Firune könlüm gelinli. Farzand shirin, farzand shirin. Maqtama molingni qo'y, farzand shirin, farzand shirin. To'plagan molingni qo'y, farzand shirin, farzand shirin. To'plagan molingni qo'y, farzand shirin, farzand shirin. Farzand shirin, farzand shirin. Farzand shirin, farzand shirin. Bye. Narangdor ovozlari hech qachon arimasin. Turkman elimizning Levof xalqimizni hamisha to'ylarda xizmatda bo'lsinlar. Azizlarim, yana bir bora sizlarga jon sog'lik tilayman. Yuzingiz kulgichlari hech qachon sovimasin. Temur doyi, sizni ham tug'ilgan ayyomlaringiz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun mana shu davrada aytilgan barcha yaxshi tilaklar sizga yor bo'lsin. Iloho baxt topsin peshonangizdan. Omad doim kelsin ostonangizdan. Davlat ketingizdan ergashib yursin. Shu davrada aytilgan barcha yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Kuling, kulgingizdan dunyo yarasin. Mehrli ko'zingizdan bir nur tarasin. Baxt qasrin sultoni kim deb so'rsalar, o'sha sulton Temur akamiz deb aytishsin. Qachondir dunyoda dunyo bo'lmagan, dunyoni yaratgan tilaklarimiz. Yuzma-yuz har kuni ko'risha olmasak ham, azizlar, hamisha birga bo'lsin yuraklarimiz. Jaji yigitlarimizga yana bir bora baxtlar tilaymiz. Bugun mana yigitchilarimizning syurprizlari bor ekan. Turkiya elindagi xalajonlarning adından Nargizaxon, Ro'zaxon xalalarning adından syurprizlar bor. Syurprizlarimiz tayyor bo'lguncha davraga tabrik so'zlar bilan Temur doyining klassdoshi Rahmet aka Quliyevni taklif qilamiz, marhamat. Rahmet aka, keling davramizga, пожалуйста. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. To'ylar hemmamiz muborak bo'lsin. Yine dostum Temircan bugün nevarelerini hak Müslüman yol salıyor. Bu yol açık yol, bu yol merdane yol, bu yol in bir güçlü yol. Gelin şu günden aşağı, şu yaşlar hakikatten yine Müslüman dinine girdi. Müslüman dinem katı, uzaktan gelen değil. Gelin dini zatını emetmen, hemişe şulara bir can sağlık, hemişe şunları toylarda, merekelerde sebepkar olmağını bizler arzu edelim. Dost eyinden gelin mesran saçar. Her dostuna yaxşı niyet eylesin, toya gelin ulu kiçi bar çıtar, toy saçağını hürmet bilen bellesin. Ey dostum can, senin yet maksadına, bizlerde başka arzu varını, dine nevereleri bir yola salıp, şu yoldan yürümek kar. Yine köp sağ olun, söz verenler için. Durun Egecan, bunun beriye gelin. Kutlağımız çala kaldı. Akanı bu Timur dayını pazarı etmediniz ya bugün doğulan günleri. 68 yaşlarda olup duruptu. Dostunuza acele pazarı edin. Kana Timur dayı. Timur dayı. Gelin kana diyor bize. Davraga keling, marhamat. Ayyom muborak bo'lsin. Yuzingiz kulgichlari hech qachon so'nmasin. Farzandlaringiz, nevara, chevaralaring baxtini quvonib yashang. Bugun mana shu davrada to'planan barcha do'sti, birodar, qavm va qarindoshlar hamisha sizni xonadoningizga to'yli kunlara kelib to'plansinlar. Hech qachon ko'nglingizda yomon kunlar bo'lmasin. Hamisha to'yli kunlar bo'lsin, bizlar ham to'ylarimizga xizmat edeli. Aka, yine пожалуйста, endi поздравьте. Zaten Temircan, dostum, ile bizlerin bir ikinci ömrü başladı. Şahı, satiri kemenge, şuna sözler 40'tan aynan köpükler 50'de sıyına başlar, yiğit yaşın bırakmış. İkinci iğne başlar. Значит, 120'ye yetmedi bizde. Yaşına mutlu olsun, ne verelim, toya mutlu olsun. Ana o ne verilir buraya? Orta çıkıp ayrılır. Ne bulup duran? Rahmet ana, sağ olun. Güler olsun gül, gülgün tutsun dünyanı. Yalandan gülenin gülki bolmayar. Söyer olsun söy, bilgil vefanı. Yalandan söyenin söygü bolmayar. Dost tutsun çın dost tut, bolsun kalbanda. Guvanç Şatlığında, gamında, toylu günlerinde hem mudama bolsun yanında. Allacanım dostluğunuz ömürlük olsun. Hemişe toylu günlerde bir-birinize hem yandaş hem arkadaş olun. Toylarım kutlu mübarek olsun. 40 yıldan beri buyurun. Молодцы. Allacanım yine 40 yıl sizlere başarılısın. Hiç kaçan dostluğunuz bozulmasın. Ana endi davraga toy balaları taklif qilamiz. Samircan, Allanurcan, Rasulcan, qani bizlarni Türkmen elimizin go'sh yigitlari davramize chiqsinlar qani. Qarsaklar, аплодисменты. Qarsaklar bilan qarshi olamiz yigitlarimizni. Toy balalarimiz davraga chiqdi, tayyor bo'lamiz. Oğlum siz nereye eliniz verin bana, eliniz verin. Ana endi yigitlarimize sürprizi. Türkiye elindeki halacanlarının adından sürpriz var. Azza devremizde Roza halası, Nargiza halasının adından пожалуйста sürpriz var. Davramiz geldi. Şöyle dursunlar. Kana приготовились, чтобы сюрприз у нас красивый çıksın. Kana toy balalarımız. Her kim özünü velosipedin yanına barsın. Kana kana. Kana yiğitler, kana kana kana. Rasulcan. Молодцы, молодцы. Yigitlarimizga to'ylar muborak bo'lsin, to'y bolalarimizga. Sovg'alar muborak bo'lsin, bitta qarsaklar ham bo'lsin. Umrlari ziyoda bo'lsin erkatoylarimizni. Qani to'y bolalarimiz ketdik. Bye. Getir. Hangi